Keyin aylanib kelamiz. Xo'p aka, hozir kelaman. Sanga emas, kelinga aytyapman. Bo'la qol, jonka, давай. Voy, sharmanda. Kim yaxshi ko'rmaydi mani, hech kim yaxshi ko'rmaydi. Oyimga doktorga ketyapmiz deganman. Bo'pti, kiyinib chiqsan ham. Oldiga o'tirib olgin, xo'p? Sharmanda. Man tayyorman, ketdi. Bo'pti, yur. If the world was ending, I wanna. Voy, sharmanda. Siz shunaqa романтичный misiz, aka? Oyim bo'lsalar bormi? Bo'pti, nima olib beray? Ma. Bugun to'yimizga 1 yil bo'pti. Bugun senga qanchalik yaxshi ko'rishimni Shuncha расход qilganingizni oyim bilsalar bormi? Hozir kelaman. This is that ice cold Michelle Pfeiffer, that white and Ma, черноголовка mojito. Keyin siz ham iching, chanqab o'lib qolmang. Living it up in the city. Sen orqaga qarab tur. Voy, xo'p bo'ladi. Bu sen xohlagan brilliant. Sen bunga arziysan. Bu videoni oyim ko'rsalar bormi? Ma, Rahmat. Keyin siz ham akamni xursand qilmaysizmi? Men sizga o'zim o'rgatgan raqsni o'ynab bering. Давай, давай, ko'rsat. Voy, sharmanda. Man siz nima qildinglar? Zerikib qolmadinglarmi? Oyjon, siz yo'ligingizda akam bilan keyin. Doktorga borib kelishdi. Ha, Xudoga shukur. Keyin kasal ekanlar. Bilardim menga mana shunaqa kasalman kelib uchraganini. Voy dad, nima qilishim kerak? Voy dad, dad. Yaxshi gijja. Bambalaya.